Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida onlayn repetitor ko'rsatuvi. Bugun biz siz bilan har doimgidek fizikadan olgan bilimlarimizni mustahkamlab boramiz. Hurmatli abituriyentlar, bugungi saboqlarimizni boshlashdan oldin keling, o'tgan sondagi uyga vazifa ruknida berilgan test savollarining javoblari bilan tanishib chiqsak. Siz ham albatta o'z javoblaringizni bizning javoblarimiz bilan solishtirib boring. Marhamat. Egrilik radiusi 225 metr bo'lgan burilishda 30 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanayotgan avtomobilning markazga intilma tezlanishini aniqlang. 75, 67, 17, 4. To'g'ri javob E. 4. Zarracha aylana bo'ylab 10 metr taqsim sekund tezlik bilan harakat qildi. Agar markazga intilma tezlanish 4 metr taqsim sekund kvadrat bo'lsa, aylana radiusi qanday? 20, 25, 30, 35. To'g'ri javob B. 25. Jism aylana bo'ylab tekis harakat qilmoqda. Agar aylana radiusi o'zgarmasdan, jism tezligi 3 marta kamaysa, markazga intilma tezlanish qanday o'zgaradi? 9 marta kamayadi? 9 marta ortadi? 3 marta kamayadi? 3 marta ortadi. To'g'ri javob A. 9 marta kamayadi. Bugungi mavzuyimiz dinamika, ya'ni kuchlar mavzusida bo'ladi. Test savollarini tahlil qilishdan oldin keling, kuchga doir bir nechta ta'riflar hamda formulalarni bir eslab olsak. Demak, biz bilamizki, dinamika jismlarning harakatining sababini o'rgatuvchi bo'lim. Kinematika jismlarning harakatini o'rgatuvchi bo'lim bo'lsa, dinamika ushbu harakatni vujudga keltiruvchi sababni o'rgatuvchi bo'lim. Ya'ni agar jismga hech qanday kuch ta'sir qilmasa, jism o'zining tinch holatini yoki to'g'ri chiziqli tekis harakatini davom ettiradi deydi Newton o'zining qonunlarida. Va biz bilamizki, dinamikaning asosiy qonunlarini Newton qonunlari tashkil qiladi. Bundan tashqari butun olam tortishish qonuni hamda kuchlarni e'tiborga oladigan bo'lsak, tabiatdagi kuchlar va kuchlarning teng ta'sir etuvchilari mavjud. Va biz bilamiz, ishqalanish kuchi, elastiklik kuchi, og'irlik kuchi, jism og'irligi, ularning barchasi dinamika bo'limida o'rganiladi. Va oddiygina kuch bu bir jismning boshqa jismga ta'siri tufayli uning shakli, hajmi yoki harakatning o'zgarishiga sababchi bo'luvchi kattalikka aytiladi. Kuch fizikada biz bilamiz, katta F harfi bilan belgilanadi va kuchning birligi Newtonda o'lchanadi. Kuch oddiygina F barobar M ko'paytirilgan J formula yordamida aniqlanadi. Bu yerda M jismning massasi bo'lsa, J bu erkin tushish tezlanishi. Yoki bo'lmasa Newton qonunlarini bilamiz, Newton qonunlarida F barobar M ko'paytirilgan A, ya'ni jismga ta'sir etuvchi kuchlar, ya'ni barcha kuchlarning yig'indisi teng bo'lar ekan M ko'paytirilgan A, ya'ni jism massasi va uning olgan tezlanishining ko'paytmasiga. Agar jismga bir vaqtning o'zida bir nechta kuch ta'sir qilayotgan bo'lsa, ularning yo'nalishi bir tomonga bo'lsa, demak biz ularning yig'indisini olamiz. Agar jismga bir nechta kuch ta'sir qilsa, birinchi kuch va ikkinchi kuch ular o'zaro teskari yo'nalishda bo'lsa, albatta biz ularning farqini olamiz. Agar jismga ta'sir etayotgan kuchlar qandaydir burchak ostida bo'lsa, biz bilamiz uni kosinuslar formulasidan foydalanamiz yoki Pifagor teoremasidan foydalanib hisoblaymiz. Keling, ushbu ma'lumotlardan foydalanib biz bir nechta test savollarini birgalikda tahlil qilamiz.
Bizda birinchi test topshirig'i. E'tibor bering, savolni o'qiyman. Son qiymatlari 5 Newtondan bo'lgan o'zaro 120 gradus burchak ostida yo'nalgan ikki kuchning teng ta'sir etuvchisini toping. E'tibor bering, bu yerda javoblar berilgan. Albatta, biz ushbu topshiriqning to'g'ri javobini topish uchun e'tibor berishimiz lozim. Ikkita kuch o'zaro teng, ya'ni son qiymatdan 5 Newtondan bo'lgan ikkita kuch 120 gradus burchak ostida yo'nalgan. Biz buni tasvirlashimiz mumkin. Demak, birinchi kuch F1 bo'lsa, ikkinchi kuch 120 gradus burchak ostida ta'sirlashmoqda. F2. Biz ularning teng ta'sir etuvchisini topishimiz lozim, ya'ni F ni topishimiz lozim. Biz ushbu topshiriqni kosinuslar teoremasidan foydalanib topishimiz mumkin. Demak, F noma'lum, ularning teng ta'sir etuvchisi noma'lum. Keling, ushbu ma'lumotlardan foydalanib test topshiriqni bajarishga harakat qilamiz. Demak, masala shartida berilganlarni yozib olamiz. F1 teng F2 teng 5 Newtonga. Demak, ikkita kuch o'zaro teng 5 Newtondan. Ular orasidagi burchak 120 gradusga teng. Va biz topishimiz lozim kuchlarning teng ta'sir etuvchisini. Keling, yana bir bor chizmani chizib olamiz. Demak, birinchi kuchimiz F1 bo'lsa, ikkinchi kuch F2, ya'ni 120 gradus burchak ostida ta'sirlashmoqda. F2 va biz topishimiz lozim ularning teng ta'sir etuvchisini, F ni. Ushbu masalada biz F ni topish uchun kosinuslar teoremasidan foydalansak bo'ladi. Biz bilamiz, F teng bo'ladi ildiz ostida F1 ning kvadrati qo'shuv F2 ning kvadrati ayru 2 ko'paytirilgan F1 ko'paytirilgan F2 ko'paytirilgan kosinus alfaga teng bo'ladi. Demak, ushbu formulaga biz masala shartida berilgan kattaliklarning son qiymatlarini qo'yib hisoblasak bo'ladi. Keling, son qiymatlarini qo'yib hisoblashni davom ettiramiz. Demak, F1imiz 5 ga teng, 5 ning kvadratini qo'shamiz, yana 5 ning kvadratini ayiramiz, 2 ko'paytirilgan 5 ko'paytiramiz 5 ga va kosinus 120 gradus bu 1/2 ga teng bo'ladi. E'tibor bering, bu yerda ikkilar qisqarib ketdi. 25, 25, 50 ayiramiz, ya'ni 25 ni, natijada 25 ga teng bo'ladi va ildizdan 5 bo'lib chiqadi. Demak, ushbu kuchlarning teng ta'sir etuvchisi 5 Newtonga teng ekan. Keling, ushbu javobni endi yuqoridagi test savolining javoblarini ichidan izlab ko'ramiz. Mana savolga qaytdik. Endi birinchi A javobga e'tibor beradigan bo'lsak, ularning teng ta'sir etuvchisi 2 Newtonga teng deyilgan. Demak, bu noto'g'ri javob. B javob variantida 2.5 Newtonga teng, bu ham noto'g'ri. D javob variantida 10 Newtonga teng, bu ham noto'g'ri va bizda to'g'ri javob varianti E javob varianti. Ya'ni ushbu kuchlarning teng ta'sir etuvchisi 5 Newtonga teng ekan. Bizda ikkinchi test topshirig'i. E'tibor bering, savolni o'qiyman. Rasmda bir tekislikda yotuvchi va bir nuqtada qo'yilgan 3ta kuch vektori ko'rsatilgan. Rasm masshtabi shundayki, har bir katak tomoni 1 Newtonga mos keladi. Kuchlarning teng ta'sir etuvchisi nimaga teng? E'tibor bering, rasmda F1, F2 va F3 berilgan. Va rasmda masshtab, ya'ni har bir katakning kattaligi 1 Newtonga tengligi aytib o'tilgan. Va bizda javoblar bor. Biz ushbu test savolini to'g'ri javobini topish uchun albatta biz vektorlarni qo'shish qoidasidan foydalanishimiz lozim. E'tibor bering, 3ta kuch ularning F1, F2, F3 lar nechiga tengligini biz X hamda Y o'qlarida ularni hisoblab olib va ularning teng ta'sir etuvchisini hisoblasak bo'ladi. Keling, masala shartida berilganlardan foydalanib masalani yechishni davom ettiramiz. E'tibor bering, chizmada berilgan edi F3, F1 va F2. E'tibor bergan bo'lsangiz, F1 bu 4ta katakdan, ya'ni 4 Newtonga teng. F2 bu ham 4 Newtonga teng edi va F3 3 Newtonga teng. E'tibor bering, ushbu ma'lumotlardan foydalanib biz davom ettirishimiz mumkin. Demak, biz birinchi X o'qida hamda Y o'qida ularning kuchlarini hisoblab olamiz. Demak, F1 X o'qi uchun birinchi yozib olamiz. 4 Newtonga teng. Va F2 X2. Demak, bu ham 4 Newtonga teng. E'tibor bering, X o'qida F1 4 ga teng, F
2 ham 4 ga teng va f3 esa fx3 bu 0 ga teng. Demak, u 0 ga teng bo'ladi. Ana endi biz ularning umumiysini hisoblaydigan bo'lsak, ularning yig'indisini olishimiz lozim. Demak, umumiysini hisoblab olamiz. Teng bo'ladi bu 4 qo'shamiz 4 qo'shamiz 0. Bu teng bo'ladi 8 Newtonga. Ana endi y o'qida hisoblab olamiz. F1 y uchun bu 0 ga teng. F2 y o'qida. E'tibor bering, minus 3 ga teng va F3 y o'qida bu ham minus 3 ga teng bo'ladi. Ana endi biz ularning umumiysini, yig'indisini hisoblaydigan bo'lsak, F teng bo'ladi minus 6 Newtonga. Endi kosinuslar teoremasidan foydalanib, biz ularning yig'indisini topishimiz mumkin. Ya'ni teng ta'sir etuvchisini topishimiz mumkin. Lekin e'tibor bering, bu yerda biz boshqa formuladan ham foydalansak bo'ladi. Ya'ni bunda biz f ni topish uchun ilzosida f x o'qi uchun umumiysini kvadratini qo'shamiz, f y o'qi uchun umumiysini kvadratini qo'shamiz. Demak, bu yerda 8 Newtonning kvadratini qo'shamiz 6 Newtonning kvadratiga. E'tibor bering, biz manfiy ishora bo'lganligi uchun uni olmadik, uning modulini oldik, ya'ni plus 6 deb oldik. Ana endi bu yerda biz ularni hisoblaydigan bo'lsak, ildiz ostida 100 ga teng bo'ladi va ildizdan 10 Newton bo'lib chiqadi. Demak, F umumiy bu 10 Newtonga teng ekan. E'tibor bering, ana endi biz ushbu javobni yuqoridagi test savolining javoblarini ichidan izlab ko'ramiz. Mana savolga qaytdik. Endi qarang. Birinchi javob variantida quyidagicha berilgan, ya'ni A 2 Newtonga teng deyilgan. Demak, bu noto'g'ri javob varianti ekan. B javob variantida 2.5 Newtonga teng, bu ham noto'g'ri. D javob variantida 10 Newtonga teng. Demak, ularning teng ta'sir etuvchisi 10 Newtonga teng. Bu to'g'ri javob bo'ladi. O'z-o'zidan ma'lumki, E javob varianti ham noto'g'ri javob varianti bo'lar ekan. Demak, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti D javob varianti ekan. E'tibor bering, bizda 3-chi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. 3 vagonli temir yo'l poyezdini bitta teplovoz tortib ketmoqda. Vagonlarning har biriga 30 kN qarshilik kuchi ta'sir qilmoqda. Teplovozga esa 42 kN qarshilik kuchi ta'sir qilmoqda. O'zini va eshelonni to'g'ri chiziq bo'ylab tekis tortib ketishi uchun teplovozda qancha tortish kuchi hosil qilinishi lozim? Demak, bizda javoblar berilgan. Biz ushbu test savolining javoblari ichidan to'g'ri javob topish uchun albatta berilgan masalani ishlashimiz lozim. Ya'ni bu yerda teplovozning qarshilik kuchi hamda vagonlarning har birining qarshilik kuchi berilgan. Biz ushbu ma'lumotlardan foydalanib umumiy kuchni topishimiz lozim. Keling, masala shartida berilganlardan foydalanib masalani yechishni davom ettiramiz. Demak, bu yerda F qarshilik kuchi 1 teng 30 kN va vagonlar 3 ta bo'lganligi uchun n tenglashtirib olamiz 3 taga va berilgan F qarshilik kuchi 2 teng 42 kN teng va topishimiz lozim biz umumiy tortish kuchini. Demak, biz umumiy tortish kuchini hisoblash uchun Newtonning 2-chi qonunidan foydalanamiz. Ya'ni jismga ta'sir etadigan kuchlarning yig'indisi teng bo'lishi lozim jism massasi va u olgan tezlanishga. Ya'ni bu yerda tortish kuchini topish uchun F tortish kuchi teng bo'lishi lozim. 3 ta vagon bo'lganligi uchun 3 ko'paytiramiz. FQ1 qo'shamiz FQ2 ga. Demak, ushbu formulaga biz masala shartida berilganlarni qo'yib hisoblasak bo'ladi. Demak, F tortish kuchi teng bo'lishi lozim ekan. 3 ko'paytiramiz 30 kN va qo'shamiz 42 kN. Demak, bu yerda 90 ga 42 ni qo'shsak, natijada 132 kN teng bo'ladi. Demak, natijaviy kuch, ya'ni tortish kuchi 132 kN teng ekan. F tortish kuchi teng bo'lishi lozim ekan 132 kN-ga. Endi ushbu javobni yuqoridagi test savolining javoblarini ichidan izlaymiz. E'tibor bering, javoblarni tahlil qilamiz. A javob variantida 122 kN-ga teng. Bu noto'g'ri. D javob variantida 132
ньютон гетинг, бу хам нотора. Демек бізді жавап кило ньютонда ифодаланшы лазым еді. Демек э жавап вариантыда 132 кило ньютон гетинг. Бу тоғры жавап варианты. Оз-оздан малым ке б жавап варианты хам нотора жавап варианты екен. Демек ушбу тест топшырығының тоғры жавап варианты э жавап варианты екен. Бізді 4-ші тест топшырығы. Этибор берің, савалын оқиман. Моди нуқтаге тасыр етуучі күчілер муазанатта болгендаге харакетлер қайсы графикларда тасвирленген. Этибор берің, бұйырда 4-та график берілген, яни дисім харакетнің графики тасвирленген. Бұларның қайсы бірді дисімге тасыр етадеген күчілерінің тен тасыр етуучілері муазанатта. Демек, этибор берамыз, хар бір берілген графикні бірма-бір тахлил күчісіміз лазым. Бу ерде биринчи графикка эътибор берамиз. Биз биламизки, агар жисмга ҳеч қандай куч таъсир қилмаса, жисм ўзининг тинч ҳолатини ёки тўғри чизиқли текис ҳаракатини давом этиради. Ёки бўлмаса, агар жисмга ҳеч қандай куч таъсир қилмаса, жисм ўзининг тезлигини ўзгартирмайди. Ньютоннинг биринчи қонунига кўра, жисмга таъсир этадиган кучлар агар уларнинг тенг таъсир этувчиси 0 га тенг бўлса, жисмнинг тезлиги ўзгармайди. Биринчи графикка эътибор берадиган бўлсак, вақт ўтиши билан жисмнинг босиб ўтган йўли ҳам ўзгариб бормоқда. Демак, ўз-ўздан ma'lum ki, bu yerda jismga ta'sir etuvchi kuchlarning teng ta'sir etuvchisi bir xil emas. Ikkinchi grafikda bu yerda jismning harakat grafiki tezlik va vaqtga bog'liq. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, vaqt o'tishi bilan jismning tezligi o'zgarib bormoqda. Ya'ni bundan ko'rinib turibdiki, vaqt o'tishi bilan jismning tezligi o'zgarib borayotgan bo'lsa, jism tezlanishga ega. Tezlanish esa jismga ta'sir etayotgan kuchlar qandaydir jismga kuchlar ta'sir qilsa, jism tezlanish olishini yoki jism tezligini o'zgartirishini biz bilamiz. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, ikkinchi grafik ham to'g'ri kelmaydi. Ana endi 3-chi grafikka e'tibor beramiz. E'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda vaqt o'tishi bilan jismning bosib o'tgan yo'li o'zgarmaydi. Ya'ni jismning bosib o'tgan yo'li vaqt o'tishi bilan o'zgarmasa, demak, bunga ta'sir etadigan kuchlarning teng ta'sir etuvchisi o'zgarmas, ya'ni 0 ga teng deyilgan. Demak, bu javobni biz o'zimiz uchun belgilab olamiz va 4-chi grafikka e'tibor beramiz. E'tibor beradigan bo'lsak, vaqt o'tishi bilan jismning harakat yo'nalishi, harakatning bosib o'tgan yo'li o'zgarmas. Demak, biz vaqt hamda yo'l grafikka e'tibor beradigan bo'lsak, 4-chi grafik ham to'g'ri keladi. Ana endi javoblarga e'tibor beramiz. Demak, A javobda 1-chi va 2-chi grafik deyilgan. Demak, bu noto'g'ri javob ekan. B javobda 2 va 3, bu ham noto'g'ri. Demak, 3-chi grafikimiz to'g'ri, ikkinchisi esa noto'g'ri. Demak, javobning bir qismi noto'g'ri. D javob variantida 3-chi hamda 4-chi. O'z-o'zidan ma'lumki, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti D javob varianti ekan va E javob varianti ham noto'g'ri. Bu yerda 2-chi grafikimiz noto'g'ri va 4-chi grafikimiz to'g'ri bo'lganligi uchun ushbu javob ham noto'g'ri hisoblanadi. Demak, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti D javob varianti ekan. E'tibor bering, 5-chi savolni o'qiyman. Agar nuqtaga ta'sir qilayotgan ikkita bir xil 5 newtondan bo'lgan kuchlarning teng ta'sir etuvchisi 5 ildizost 3 newtonga teng bo'lsa, kuchlar orasidagi burchak qanday? Demak, bizga berilgan ikkita kuch, ular 5 newtondan va ularning teng ta'sir etuvchilari ham berilgan bu yerda 5 ildizost 3 ga teng, ularning teng ta'sir etuvchisi va biz topishimiz lozim, ular qanday burchak ostida qo'yilgan, ya'ni burchakning kattaligini topishimiz lozim. E'tibor bering, bu yerda javoblar berilgan, lekin biz to'g'ri javobni topish uchun albatta ularni hisoblab ko'rishimiz lozim. Keling, kosinuslar teoremasidan foydalanib, ushbu kuchlar qanday burchak ostida yo'nalganligini topib olamiz. Demak, eng avvalo biz berilgan shartdagi son qiymatlarini yozib olishimiz lozim. Demak, bizga berilgan F1 teng F2 teng 5 newtondan. Har bir kuchimiz 5 newtondan teng va ularning teng ta'sir etuvchisi 5 ildizosti 3 ga teng. Biz topishimiz lozim ular qanday burchak ostida yo'nalganligini. Demak, kosinuslar teoremasidan foydalanamiz. E'tibor bering, birinchi kuchni e'tibor bering F1 deb belgilab olsak, ikkinchi kuchi F2 deb belgilab olamiz va ularning teng ta'sir etuvchisini hisoblaydigan bo'lsak, demak F2 teng bo'ladi. Bu yerda alfa va bu yerda biz agar burchagini almashtirmoqchi bo'lsak, pi minus alfa ga teng bo'ladi. Va ushbu ma'lumotlardan foydalanib biz hisoblashimiz mumkin. Demak, kosinuslar teoremasidan foydalanadigan bo'lsak, f kvadrat teng bo'ladi f1 kvadrat minus f2 ning kvadrati qo'shuv plus
2 f 1 ko'paytiramiz f 2 ko'paytiramiz kosinus pi minus alfaga. E'tibor bering, bu yerda kosinus pi minus alfani biz almashtirib olsak bo'ladi. Kosinus pi minus alfa teng bo'ladi minus kosinus alfaga. Va bu yerda biz agar kosinus alfani topmoqchi bo'lsak, demak, ushbu formuladan foydalanib hisoblashimiz mumkin. Kosinus alfa teng bo'ladi f kvadrat minus f1 kvadrat minus f2 kvadrat bo'lamiz 2 ko'paytirilgan f1 ko'paytirilgan f2 ga. E'tibor bering, ushbu formulaga biz masala shartida berilganlarning son qiymatlarini qo'yib hisoblasak, natijani olamiz. Demak, bu yerda f ning kvadrati 5 ko'paytirilgan izosi 3 ni kvadratga ko'taramiz. Ayramiz 5 ning kvadrati 25, yana ayramiz 25, pastda yozamiz 2 ko'paytirilgan 25. Barabar. Demak, bu yerda son qiymati 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Va e'tibor bering, bizda alfa noma'lum. Alfa barabar bu arc kosinus 1 taqsim 2. Bu teng bo'ladi 60 gradusga. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, ushbu kuchlar 60 gradus burchak ostida yo'nalgan ekan. Ana endi biz yuqoridagi test savolining javobini ichidan ushbu javobni belgilab olishimiz lozim. Demak, savolga qaytdik. E'tibor bering, A javob variantida 90 gradusga teng, bu noto'g'ri. B javob variantida 60 gradusga teng deyilgan. Demak, bu to'g'ri javob varianti. O'z-o'zidan ma'lumki, D hamda E javob variantlari ham noto'g'ri javob variantlari ekan. Hurmatli abituriyentlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bugun biz siz bilan kuchga doir bir nechta test savollarini tahlil qildik. Ana endi bilimlaringizni mustahkamlash uchun uyga vazifa sifatida shunga o'xshagan bir nechta test savollarini e'tiboringizga havola etamiz. Albatta, siz ularni mustaqil bajarib ko'ring va bizning Telegram kanalimizga yuboring. Avtomobil gorizontal yo'lda tekis harakatlanmoqda. Qarshilik koeffitsenti 2 marta ortsa, tezligi o'zgarmay qolishi uchun avtomobilning tortish kuchini qanday o'zgartirish kerak? 2 marta orttirish, 2 marta kamaytirish, 4 marta orttirish, 4 marta kamaytirish. Agar inertsial sanoq tizimiga nisbatan harakatdagi jismga ta'sir etuvchi kuchlarning vektor yig'indisi 0 ga teng bo'lsa, jismning harakat trayektoriyasi qanday bo'ladi? Parabola, nuqta, to'g'ri chiziq, aylana. Avtomobil yo'lning to'g'ri chiziqli gorizontal qismida doimiy tezlik bilan harakat qilmoqda. Avtomobilga qo'yilgan kuchlarning teng ta'sir etuvchisi qanday yo'nalgan? F teng 0, yuqoriga, oldinga, pastga. Shuning bilan bugungi onlayn repetitor ko'rsatuvining yana bir soni o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatib boring, hozircha esa xayr, salomat bo'ling.